Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida Markaziy studiya informatsion shousi va biz yana efirdamiz. Amirxon va nihoyat studiyada, lekin poytaxt Toshkent viloyatida o'tkazilgan qorli hududdagi ana o'sha oromgohga borganing yo'q. Albatta, issiq o'lkalarda qorbo'ron o'ynagan hamkasblarimizni, rahbarlarini ko'rib ochig'i havas qildim va ana shu jarayonlardan bizda maxsus video bor. Muharrirlar bilan qorbo'ron o'ynaymizda. Kuzatadigan bo'lsangiz, bu yerda rahbar yoki ishchi xodimlar degan gapda o'zi yo'q. Mana bu yerda olim o'ynayotgan bo'lsa, bu yerda jamoadagilar hamda yangilar, ular orasida esa Qobuljon aka ham borlar. Nima men? Yerdan qor chiqib kelishi mumkin. Yotqiz! Bir kishiga yotqiz! Sheriklaring yo'qmi? Hadi ketdik. Kim bu o'zi? Mana kelaqa. Tor, nima bo'ldi? Keldim men. Bizning mening yurtim telekanal ijodkorlarida esa ha, hozir qattiq jalon qurib, yana qurayapman. Yana o'ynaysizmi? Yo'q, men o'ynamayman. Hozir ko'rib o'tirib bekor bormagan ekanman, deyapsanmi yo? Xavs qilsa bo'ladi, O'zbekistonda 4 ta fasl o'z vaqtida bo'ladi. Qor yog'adi. Bizga xavs qiladiganlar xorijda, ayniqsa issiq mamlakatlarda juda ko'p. Eng ahamiyatlisi yuqorida aytib o'tildi, rahbarlar bilan xodimlar o'rtasidagi qorbo'ron. Men endi har masalaga bir jiddiy tomonlama ham yondashib ko'rish odatimni ana shu joyda ham tashlay olmadim va savol berdim. Rahbarlar va xodimlar o'rtasida bu darajadagi erkin muloqot, ya'ni o'yinlar qaysidir ma'noda bu ham ijoddan tashqari ijod. Gazlar bilan hozir ayni biz hujumga o'tishimiz payti. Yuzgurish yog'ida. Ishlamay. Ishlamabdilar, bilib oldik. Rostda ishlamadingiz? Yo, to'g'risi men dam oldim. Endi bizda operatorlar ko'pchilik bo'lgani uchun endi almashib ishlaymiz deb. Ungacha o'zi syomkalarimiz kam ekan. Syomka jarayonlari. Sovuq, vaqti sovuq, oyog'imdan sovuq bo'lib ketdi. Men o'zim bilar ekanman. Bu joyni kesib tashla. Qorbiron o'ynadingizmi? Yo'q, endi yoshlar o'ynasin-da. Shu maktab davriga bo'lganda endimi? Bilan o'ynagan. Endi jo'rlar bilan. Bolaligingizga qaytganday bo'ldingiz. Albatta. Nimalar esingizga soldi? Qanaqa voqealar esingizga tushdi? Endi bolalikda maktab davrida qorbo'ron o'ynaganmiz. U yerda ham xuddi kechagiga o'xshab ko'chama ko'cha bo'linib o'ynaganmiz. Biz o'rtada qolib ketdik, lekin ikkita tomondan bizni urishdi. Mo'njalda adashmadik menimcha. Sezdingiz. Mo'njalda adashmadik, lekin bizga ham adashishmadi. Ancha bo'lib ketdi bir. Sovqatdim, anchagina sovqatdim. Bolalar kimda eslayapman. Sarvar akam bilan o'ynaganmizdi hovlida. Sarvar akam, Ne'matulloh men. Rasmlar turibdi lekin uyda. Xursandchilik kayfiyatlarini o'zimga tasvirga olib yurdim. Juda ko'pchilik so'rashyapti kadrlarni. Endi hozir eng boy odam men bo'lsam kerak. Bo'lgan yiqilgan paytimiz bo'lgan. Ko'pchilik yiqiladi, sizda qanaqa bo'lgan? Men endi uyda bir anaqa bor edi. Panjara bor edi. Shu panjaraning ustida qorda yurmoqchi bo'lganman-da. Shu joyda yiqilgandim. Shu narsa esimda qolib ketgan. Panjaraning ustida. Mana shu panjaraning ustida yiqilgandim. Eslay olmayman, yoshligimda o'ynaganman. Kecha lekin menga ham Firdavs qorat. O'yin zavqi bilan sovqotish esdan chiqdi. Albatta, o'yin kulgular o'z yo'liga, yoshlar bor joyda o'yin kulgularining bo'lmasligi notabiiy hol. Lekin seminarlar, mahorat darslari, o'zaro fikr almashish, tajriba almashish, muhokamalar yangi 2021-yil uchun tayyorgarlik ham bo'ldi u yerda. Hammasiga yoshlar ulgurdi. Albatta, va demak 2021-yil yanvar oyidan boshlab telekanalimizni nafaqat ijtimoiy masalalarda faolligini, balki yoshlar masalalarida ham keng yangi loyihalar tayyorlanishi, efirga uzatilishini kuzatishingiz mumkin bo'ladi. Xullas 2021-yilga tayyorlab qo'yilayotgan tuhfalar bisyor. Jarayonlarda mahorat darsidan tashqari u yerda amaliyot ham bo'lgan. Aytilgan gaplarni amalda sinab ko'rganlar orasida navoiylik muxbirimiz Aziza ham bor.
bog'larida mana bunday kvadrat sikllar 50 ta bor ekan. Bu yerga tashrif buyurganlar hammasi tog'ning tepa qismiga chiqish uchun mana shunday mototsikllardan foydalanishadi. Qancha tezlikda yurasiz mana shu tog'da bu kvadrat siklda? 30-40 yuradi, undan tez yurmaydi bu. Nimada yuradi bu? Benzin. Benzinda yuradi. Qancha benzin sarflaydi? 100 km ga 12 litr. Bunda o'zi daromad qanday bo'lasiz bir kunlik? Daromad shu qora qozon qaynaydi-da. Siz qachondan biz ishlaysiz mana shu sohada? Bu 10 yildan beri ishlaymiz. Bo'stonliqdagi oromgoh davomida yosh jurnalistlar ana shu joyda elektr uzilishlari bilan bog'liq muammolarga duch kelishgani yo'q. Lekin ayrim manzillarda bu bo'yicha baribir vaziyat biroz yaxshi tomonga o'zgarayotgan bo'lsa-da, hamon uzilishlar kuzatilib turganini tomoshabinlar bizga ma'lum qilishyapti. Albatta, Namangan viloyati, To'raqo'rg'on viloyati tumani misolida gapirish mumkin. O'sha elektr energiyasi bilan shug'ullanuvchi mas'ullar ham ayrim vaziyatlarda biz ham shamga muhtoj bo'lamiz degan fikrni bildirishgan. Lekin ular ishlab chiqarayotgan elektr energiyasi butun tuman bo'ylab tarqatilayotganini ma'lum qilmoqchimiz. Uchadi, uchadi. Ba'zida uchib turadi. Mana anetda turamiz, baxt degan obshirijamiz bor, uchadi. Demak, shamga muhtojlik faqat aholi xonadonlarda emas, To'raqo'rg'on issiqlik elektr stansiyasi ishchilarining yashash joyida ham bor. Respublikaning 10%ini elektr energiya bilan ta'minlaydigan maskanda noyabr oyining o'rtasida uzilish bo'lgandi. Ikkinchi energoblok kuzda ishga tushganligi tufayli qish mavsumida sinovlardan o'tkazish jarayonida shunaqa uzilish bo'lib qoldi, lekin bir soat 2 soatda yana joyiga ulab qo'ydik. Bunda bu texnika odamlar ishlaydi. Ana yozga nisbatan bir 50% dan ko'proq iste'mol oshgan. O'shaning uchun qattadir balki uzilishlar bo'lishi mumkin. Biz zimmamizga kirmaydi elektr energiyani har bir xonadonga yetkazish tarqatish. Texnikalarni nazorat qilish uchun 310 nafar ishchi ishlaydi. Ularning oylik maoshi esa 3 milliongacha o'rta hisobda oylik chiqadi. Eng ko'pi? 10 million ham bor. Stansiyada suvdan ham elektr energiya olinadi. Bu suv Katta Namangan kanalidan olamiz biz. Bu yerda 2 nasosimiz bor, 6 kilovatli. Past doimiy ravishda mana bu atmosferaga tarlanish hisobiga buni o'rnini to'ldirib boradi. Mana bu Yeraberinidan har bitta blogimiz uchun 11 tadan ventilyator bor. Mana shu sovutish sistemasi uchun xizmat qiladi. Tabiat uchun ham, inson uchun ham buni hech qanday zarar tomoni yo'q. Oddiy bug', suv bug'i. Suv bilan hozir olayotgan 150 megavat elektr energiya olyapmiz. Gaz bilan 300 megavat soatiga. Agar stansiya nosozliklarsiz ishlashda davom etsa, elektr energiyaga bo'lgan ehtiyojning 10%ini ta'minlash mumkin aytilgandek, lekin bu barcha hududlardagi muammolar tugaydi degani emas. Umid Olim va Asirbek Olimov, Mohirish Muhammedov, Markaziy studiya. Elektr energiyasi bilan bog'liq vaziyat va uning muhokamasida mas'ullar aytib o'tishdi. Aholi ham qaysidir ma'noda soliqlarni o'z vaqtida to'lasa, kommunal to'lovlarni amalga oshirsa, bu bo'yicha muammolar kamroq kuzatilgan bo'lar edi. Ommaviy axborot vositalari aytinglar, odamlar ishlatgan elektr energiyasi uchun vaqtida pul to'lasin. Aks holda bunday vaziyat uzoqqacha davom etishi mumkin. Deyishyapti, lekin masalaning ikkinchi tomoni bor. Nima uchun haligacha joylarda hisob tugasa o'chib qoladigan hisoblagichlar o'rnatilgan emas shu paytgacha? Albatta, faqat elektr energiyasi emas, balki gaz bilan bog'liq muammo ham yetarlicha. Masalan, Farg'ona viloyatida gazning borini ham so'rg'ichlar yulib olyapti, deyapti aholi vakillari. Gaz muammosi bo'yicha mas'ullar nima deyishyapti? Agar odamlar o'zaro bir-biriga yordam berish kayfiyatida bo'lsa, gazdan muammo yo'q, deyapti ana shu joydagilar. Qishloq aholisi. Bu yerda gaz quvurlari bor.
Ular orasida bo'layotgan munosabatlar o'zini o'zi o'ylashmi yoki yoxud gaz ta'minoti tuman bo'limining to'g'ri taqsimlay olmayotgan ishidami ayb? Pirillak qo'yamiz, yolg'on bas. O'tinni pudab turgan qo'yamiz. Bu pirillakni pudagani o'tni yondirib beradi. Katta kelgan srednyi turbaga hamma o'z xohishi bilan ulanmagan. Chaqiringlar qanday gaz odamini chaqiringlar, nimani chaqiringlar, tekshirsin. Hech qanaqa gaz imkoniyatimiz yo'q. O'choqqa o't qalaylikmi, uyni ichiga o't qalaylikmi? Sizda gaz balon Yo'q, gaz balloni yo'q. Sizam gaz balloni yo'q. Yo'q, gaz balloni o'tmaganmiz, shu gazdan foydalanamiz. Ko'chalarni kuzatganimizda gaz tarmoqlaridan uzilmagan. Aholi gazni tortib olish uchun, yoqish uchun xavfli bo'lsa-da mana shu narsani qo'llash bilan ovora. Lekin hududda elektr tarmoqlari yonganida hammaning uyida mana shu ishga tushadi. Sorib-sorib ozgina bo'lsa ham gazni tortib olishimiz kerak degan niyatda bo'lsa kerak aholi. Bu noqonuniy deymiz-u, lekin buni sharillatib sotib yotibdi o'sha bozorlarda. Varrak oluvchilar, ya'ni so'rg'ich oluvchilar juda ham ko'p. Ishlatib bilaman aqlaymi? Eshitib yo'qmi? Mana uni burolsam, deyi ko'tarilib tushayadi. Ha, keyin bu ishlar to'g'ri. Vaziyatni baholash uchun kelgan mas'ul vakillar ham aholida murosa bo'lsa, hammada birdek gaz bo'ladi deyishyapti. O'zimizkilar, o'zini qo'shnisiga ham rahm qilmayapti-da. Shuni hisobiga shu narsa kelyapti xolos. U raygaz xodim nazoratchisi kelsa kirgizmaydi uyga. Men kelsam kirgizmaydi uyga. Aholiga masalan tushuntiryapmiz, so'rg'ichingni o'l. Qo'yma deyapmiz, lekin gaz bosimini ma'lum qilib ber, so'rg'ichni olaman deyapti. Kimga foyda birlab qo'y, shu gaz yaxshi bo'lsa. Agar bosim bo'lsa deyapti, so'rg'ichsiz yoqaydi, yoningda qon bo'lsa olib tashlaymiz. Hech kim qo'ymaydi deyapti. Yo, oldin shuni olib tashlasa, keyin gaz bo'ladi-da, shuni ham tushuntirish kerak-da xalqqa. So'rg'ichlarni oldin yig'ishtirib olsak, gazni beramiz. Vohim qishloqqa chorshanba kunlariga yetib kelamiz, xolosa. Yaqin 200 ga yaqin xonadon qurilgan uy-joy. Ashular hammasi suyultirilgan gaz balon olgan. Raygaz bosh shartnomasi bo'lsa, lekin yashirincha yo'l bilanmi, qandaydir yo'llar bilan tabiiy gaz tarmog'iga ulanmagan. Shuni hisobiga mana shu mahalla hududida gaz bosimi pasayib ketyapti qish mavsumida. Vohidjon G'aniyev va Inomjon Usmonov markaziy studiya uchun Rishton tumani. Joylardan murojaatlar ko'p. Ularning yechimida amaldorlar ham aholi vakillarini tinglayapti. Buni ham tan olib aytish kerak. Ilgari shunday bo'lganmi? Hokim aholi vakillarining oldiga kelib, ommaviy axborot vositalari ko'tarayotgan mavzuga yechim qaratganmi? Yo'q, mening aytganim aytgan, deganim degan kayfiyatda yashagan-ku axir, degan savollarga ham, degan fikrlarga ham bizningcha ijobiy munosabatda bo'lish kerak. Albatta, korrupsiyaga qarshi kurash agentligi ham uncha ko'p e'tibor berilmagan masalaga e'tibor qaratdi. Xo'sh, sud qaroridan norozilar, norozi murojaatchilar qancha foizni tashkil etardi va bu masalaga qanday e'tibor qaratildi? Endi sudyalar o'rniga robotlar ishlaydimi degan savolga javobni navbatdagi lavha orqali topishingiz mumkin. Stol ustida imzolanishini kutayotgan bu ikki hujjat adolatni ta'minlovchilarning o'zini halol faoliyatga chorlaydi. Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligining navbatdagi nishoni bugun sudyalarga qaratildi. Joriy yilning oktyabr oyida Urganch tumanlar aro sudining sudyasi 10,000 AQSh dollaridan 1,200 AQSh dollarini olayotgan paytida qo'lga olingan. Agentlik tashkil etilgandan beri bizga kelayotgan murojaatlarni tahlil qilganimizda esa murojaatlarning eng ko'p qismi, ya'ni 20% sud qarorlari yuzasidan kelib tushganini ko'rishimiz mumkin. Kelajakda ayrim sud jarayonlarini robotlar boshqarishi ehtimoli ham yo'q emas. Ayrim mamlakatlarda odil sudlovni o'sha sudyalik ijtimoiy xavfi katta bo'lmagan, uncha og'ir bo'lmagan jinoyatlarni ham sun'iy intellekt shu raqamli sudyalar amalga oshirilishi amaliyoti hozir bor. Shu boradagi hozir ilmiy fundamental bir tadqiqotlarni amalga oshirishimiz va bu masalani ham ko'rib chiqishimiz keyinchalik taklif etiladi. Vakillarning bildirgan takliflari, qizg'in bahslari hamda rad etilgan intervyularni o'zida jamlagan tadbir sohada korrupsiyaviy holatlarni keltirib chiqarayotgan omillarni aniqlash, profilaktika qilish, turli tadqiqotlarni amalga oshirish va eng asosiysi mavjud qonunchilikni takomillashtirish uchun tayyorlangan kelishuv hujjatining almashinishi bilan yakun topdi. Yulduzxon Olimova va Nodir Shavkatov, Navruz Quchvaqtov, Markaziy studiya uchun. Bugun davlat strukturasida deb oddiy tushuntiradigan bo'lsak, davlat strukturasida faoliyat olib borayotgan har bir shaxs jiddiy nazorat ostiga asta-sekin
olina boshlanyapti. Buni endigina yaqin vaqt ichida joriy etiladigan deklaratsiyadan ham bilish mumkin. Amaldorlar deklaratsiya to'ldiradi, qayerdan daromad topyapti, qancha daromad topyapti. Undan tashqari aholi vakillarini tinglash, birinchi galda xalqni rozi qilish ularning oldiga qo'yilgan vazifa. Ularni qanchalik uddalayapti yoki yo'q degan savol ustidan ham jiddiy nazorat o'tkazilayotganini kuni kecha o'tkazilgan suhbatda aytib o'tdik. Va hokimlarga endi yana bitta vazifa yuklandi. Albatta, endi ular nafaqat o'z kabinetlarida o'tirib imzo qo'yish yoki biror bir ishga ruxsat berish, bermaslik haqida emas, balki jamoat bilan marafonlarda ishtirok etishlari ham mumkin bo'ladi. Hokimlar endi yuguradi, deyapti hamkasbimiz Hilola Isoqova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Pandemiya sabab bahorga rejalashtirilgan xalqaro marafon bekor bo'lgandi. Mana 6-dekabrda Navruz marafoni o'tkaziladigan bo'ldi. Kasallik, sport har xil vaksinadan ham arzon, lekin ko'pchilik bu haqida unutib qo'yganligini eslatib qo'ydi. Shuning uchun ham mutasaddi va rahbarlar zimmasiga yangi talab qo'yildi. Sportga jalb qilishni avvalo o'zidan boshlash. Masalan, Aziz Abduhakimovni velosipedda ko'p ko'rib turamiz. Lekin bu marafonda bosh vazir o'rinbosari o'zi ham qo'shilib yugurarmikin? Shaxsan men ham o'zim albatta bu marafonda qatnashaman. Men ham ochayotganda o'sha mashg'ulotlarni qilmoqdaman. Albatta 21 km yugurish juda ham og'ir, lekin o'sha 3 kilometrlik marafonda men ham qatnashib, o'zimni yaxshi natijalarimni ko'rsatishga harakat qilaman. Navruz marafoniga bag'ishlangan matbuot anjumanida o'z takliflarini bildirganlar ko'p bo'ldi. Lekin hokim ham yugursin, san'atkorlarning ham foydasi tegsin bu tadbirga degan taklif Aziz Abduhakimovning alohida e'tiboriga sabab bo'ldi. To'g'ri aytdingiz, buni biz o'ylaymiz. Da, balkim da o'sha yerda shunaqa bir to'g'ri g'oya zo'r, uni bizlar ustida ishlaymiz albatta. Dam olish kunlarida biz yana bir tadbirda ishtirok etdik. Endi yosh hokeychilarimiz yangi jamoada faoliyat yuritishadi. Hokeyga bag'ishlangan tadbirda boks bo'yicha murabbiy va professional bokschi Isroil Madrimovni ham uchratdik. Bir nechta boks yulduzlarini yetishtirgan murabbiy farzandini shogird qilib olishni istamadi. Nimaga degan savolga esa sal odam yashagim ham kelyapti, asabam kerak. O'g'lim boks tushib uni tomosha qilib asabiylashib o'tirganimdan boshqa murabbiyda o'g'lim shogird bo'lsa shunda menga kamroq nagruzka tushadi mana bu murabbiylik nima bo'yicha. Chunki butun umr siz nagruzkada yashaysiz o'zi har bir shogird. Albatta. Albatta, undan ko'ra o'zim ringga chiqib urishganim yaxshi deyman. Chem shogirdlarni tushgandan ko'ra. Nu shunday qilmasak bo'lmaydi, buni mevasini mana ko'rib turibmiz. Muz ustida ham janjallar bo'lib turadi, bu haqida Salloh yaxshi biladi. Urush ketsa bo'ladan bir-biri bilan itarishadi, tushaladi, ozgincha qiyin narsalar bor. Siz o'z kim bilan urushganmisiz? Ha. Nima uchun, nimadan? O'zim ham urushga kelmayotdim, ajratganman, keyin menga tegishgan, keyin mana urushib ketganman. Xudo xolasa umid qilamiz, yaxshi sportchilar yetishib chiqishga. Bizda hozircha shular, ertaga ko'rishguncha. O'zi aslida hammaning qiladigan ishi ko'p, shug'ullanadigan yumush ham. Lekin bir hududga mas'ul bo'lgan inson ana shu hududdagilarning barchasini birday rozi qilish ham mushkul. Hokimlarni nazarda tutyapmiz. Biriga oziq-ovqat mahsulotlarini olib borib bersang, ertasi kuni menga endi uni saqlash uchun muzlatgich ham bering deydiganlarning borligini o'z quloqlarimiz bilan eshitdik, ko'zlarimiz bilan ko'rdik hattoki. Albatta, shuningdek, ayrim hududlarda yangi uylar qurilyapti, ularning ayrimlarini namunali uylar deyiladi. Ana shu uylar bir necha vaqt o'tgandan keyin sifatsizligi ma'lum bo'lyapti. Yashovchilar tomonidan bu murojaat orqali aytilyapti. Pudratchi tashkilot bu masalada aybdor deyilyapti. Ammo tanganing ikkinchi tomoni bor degandek, pudratchi tashkilotlarga ham qo'yilayotgan ayrim talablar borligi haqida bizga murojaatlar yetib kelyapti. Hozir esa iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi tomonidan tayyorlangan videoni namoyish etmoqchimiz. Muxbirimiz Jasur Rahmon mavzuga e'tibor qaratdi. Nukus shahrida 5 qavatli uyning 5-inchi qavatidan uy xarid qilgan fuqaro xonadonining tom qismi sifatsiz ekanligini sezib qoladi. Tekshirilganida esa haqiqatdan ham loyihada ko'rsatilgandek emas va bir qancha nuqsonlar bor edi. Iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligiga qilingan murojaatlardan so'ng pudratchi korxona uyini qayta ta'mirlab berishiga erishildi. Deyarli uning tepa qismiga 15 milliondan ortiq bo'lgan summa va ichki qurilish ishlariga esa 12 milliondan ortiq summa, deyarli jami 28 millionga yaqin bo'lgan xarajatlar qo'shimcha smeta asosida qayta ishlanib, ta'mirlanib chiqariladi.
Endi pudratchining yo'l qo'yilgan kamchiliklarni bartaraf etiladi va o'rganish natijasi bo'yicha huquqiy baho berish maqsadida huquqni muhofaza qiluvchi organlarga ma'lumotlar kiritiladi. Mendan ketguncha, egasiga yetguncha qabilida ish ko'ruvchilar bor ekan. Sifatsiz qurilishlar ham tugamaydi afsuski. Ammo tegishli tashkilotlar murojaatlarni o'z vaqtida o'rganib, keng jamoatchilikka ma'lum qilib borishda davom etsa, mas'uliyatsiz pudratchilar u ana shunday qurilishga mas'ul bo'lganlar kerakli xulosalarni chiqarishar balki. Jasur Rahmon, Sardor Ma'murov, Markaziy studiya. Ana endi tanganing ikkinchi tomoniga e'tibor berish kerak. Pudratchi tashkilotlar aybdor, quruvchilarda gap deyilayotgan bir paytda yana bir masala jiddiy shubhali so'roq ostida. Ular uchun sementni shu yerdan olasan, romni shu yerdan olasan, eshikni shu yerdan olasan, g'ishni shu yerdan olasan degan talab qo'yiladimi, qo'yilmaydimi? Bu jiddiy o'rganish kerak bo'lgan masala. Agar bizga bu haqda ma'lumot berishsa, albatta, lekin bu masala bo'yicha bizga murojaatlar yetib kelgan. Qaysidir tashkilot tenderda, demak, ana shu hududga uy qurishni yutib oladi, ammo ularga ayrim rahbarlar tomonidan, demak, sen aytgandek, sementni, g'ishni bu yerdan olasan deyiladi va u olingan g'ishlar sifatsiz bo'lib chiqadi. Nima uchun? Xususiy korxonalar tomonidan qurilgan uylar sifatliyu, ayrimlar, demak, biz aytayotganlari sifatsiz. Buni ham biroz o'ylab ko'rish kerak. Hammasi ham emas, ayrimlarini nazarda tutyapmiz. Nimaga bunday deyapmiz? Sifatli uylarning ko'p ekaniga ayrim hududlarda ko'p guvoh bo'lish mumkin. Misol uchun Sirdaryo viloyatining Sardoba tumanida qad rostlayotgan, qisqa muddat ichida qurib bitkazilgan uy aholi vakillarining kayfiyatini ko'tardi desak bo'ladi. Hattoki bolajonlar ham mana shu uylarda mazza qilib issiqda yashayotganini aytishyapti. Aholi vakillari 40 million so'm pulni berishdi, issiq sovuq bor, suv deyishyapti. Quruvchilarga, nashida militsiyalarga hammasiga rahmat. Nashida mana bitirib berdi. Oldin sharoit qiyin edi, to'g'risida biz pechkalar yoqib o'tirardik. Rosa sharoit qiyin edi. Hozir xudoga shukr, gaz keldi, suv keldi. Allohga shukr, issiq suv, sovuq suv bor. Noshukr bo'lmaymiz. Oldin anaqa qayerda yashagansiz? Hovlidami yoki ko'pqa? Oldin men mana shu uyimda ana shu qayrag'och turibdi-yu, o'sha qayrag'och meni uyimni o'rnaydi. Shu yerda yashaganman. Endi hozir uylarimiz buzilgan, o'sha qayrag'ochni nima qilmayapti? Buzmaganiga xursandman. Rostdan siz ekansiz? O'zim ekkanman. O'sha uyda o'rni meni uyim edi o'sha yerda. Ikkita uyim bor edi. Bizga shuncha sharoitni yaratib berdi. 40 milliondan pul berdi. Uyimizni yala qilib berdi. Mayrish, rahmat hammasiga. Bizlar tepa uyda sharoitlarimiz yo'q edi. Mana ulardan latoklardan suv ichardik. Issiq suv, sovuq suv uyda chiqyapti. Hamma narsa bor, rahmat. Sirdaryo Sardoba tumanida fojia sabab qiyin ahvolda qolgan oila vakillariga qaratilayotgan e'tiborni biz o'zimizdan o'zimiz mana bu joyda o'tirib olib to'qiyotganimiz yo'q. Ularning o'zlari gapirib berishyapti. Va ana shu oila vakillari uchun ish o'rinlari ham yaratib beramiz deyilgan va'dalar bosqichma-bosqich amalga oshirilayotganini ko'rish mumkin. Namanganda ham aholi vakillarini temir daftardan chiqarish bo'yicha ishlar davom etyapti. Qisqa muddat ochilgan tikuv sexi bu borada qanday raqamlarni qisqartira oldi? 370 ta oila temir daftardan chiqarildi deb yozilibdi. Bizga berilgan ma'lumotda bu nimaga asoslanib chiqariladi? Ishga joylashganmi yoki bo'lmasa o'sha qanaqadir moddiy yordam bilan chiqib ketib qolmaydi ko'la, to'g'rimi? Albatta, to'g'ri gapiryapsiz. Ushbu savoldan so'ng mutasaddi ommaviy axborot vositalari vakillarini hududdagi mahallalarga taklif qildi. Madaniy ma'orif mahallasi ilk manzilimiz bo'ldi. 9500 nafardan ortiq aholi istiqomat qiladi. 4-chi sektor rahbariyatini yordamlari bilan bu yilda o'zida 23 nafar oilaviy tadbirkorlik subyektlari tashkil etildi mahallamizda. Ushbu xonadonda ham 15 nafar mahallani ayollarini ish bilan ta'minlash maqsadida tashkil bo'ldi. Bu tashkil bo'lganiga chevarxonani 9 kun bo'ldi. Mana o'zlarining rejalarini aytib o'tdilar. 60 nafardan oshirma ishchi o'rnini deb turib, bu yerdagi huzurga tikilayotgan kastimshimi Qozog'iston Respublikasiga o'zi mana shartnoma tuzgan ekanlar, endi eksport qilinadi. Temur Malik Vohidov, Nozimjon Hojiyev, Namangan. Limonlarimiz mana hosildorligini ko'rib turibmiz. Jurnalistika o'zi nima uchun kerak? Hukumat vakillariga ularning majburiyatlarini eslatib qo'yish, aholiga esa to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun biz ishonchingizni oqlash uchun doim harakatdamiz. Atrofda gaplar ham ko'p, gapchilar ham ko'p, lekin ularning hammasiga ham quloq osaverish kerak emas. Yarim yalang'och seriallar ko'p, ularni umuman ko'rish kerak emas. Biz sizga tarixiy serialni taqdim etyapmiz va tavsiya etyapmiz. Qadringiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni ehtiyot qiling ko'rishguncha. Rahmat hammaga.